bitirib, mana yangi naborimiz tayyor bo'ldi. Oshxona uchun ham, qassobchilik uchun ham yaxshi naborimiz. Uch kamplay tayyor bo'lgan, barchasi bir xil. Bu kamplayimizda bitta chopqu va 7 ta pichoq. Bu kichkina olmalar archgan pichoq, klapandan yasalgan. Bu terishilish uchun pichoq. Uyda ishlatish uchun oshxona yaxshi pichoqlarni tayyorlab berganmiz. Pichoqlarning barchasi juda ham keskir va trendga chiqqan chopqida bitta qo'shib berganmiz. Ular ham xuddi shunday. Bunda ham 7 ta pichoq va bitta chopqi. Pasta kamplaylarimiz bir xil.